حميدة. السلام عليكم. السلام عليكم. تريلا. وتريلا. ما وز تياتر رسام بولا ما عنده بيش خشم ويلي قلم يو. ياشلي قمنا. إذا كروشك كباري يراردم. شنا قبر تجار أيام بولاردي كات قرآن ده. ياخد بريل قط نادم ده بريل جيشة. وش تجار كيشة وزم شغلنا يا ما. ويدا تشزب فوتبال ойнап, шахмат ойнап, әлі вақтымды диярлы бекарға отқармаған ма, кішкенеген шахарша болса ем. Оша, лекін бар-бір тақдыр деген нәрсе тұғыр екенді, ма ошанды рассам боламан, рассам ам футболист боламанды үйрердім. Дарстан чықып тұғыры стадион кетардым. Кішкенелігімді үнгече бүген яна бір шынақы бір лағзаны еслап қалдым, яқында еслап қалдым. Кәтті Құранды Мәжиди театры бар. Шу Мәжиди театрыны құрылы еткен пайты. Оша, енді әлі каркасларыны құры еткенде тәкге құмла келіп төкішәді. Құмнан кейін оша дауырда машинлі семан айлантырып апкемасты тайорыны. سیمانتو شرط تیار لشارد. بر اورتاقم بلن یاشرن چکر برای قومین تو کلگنده اونایی مسکیلرد. قراول کل بزن هیدوارد. بزیان یاشرن چکر و شرط اونی یوردی. و حاضر کنی کل قوم دیم راست میذاریم با پالم. اوش قوم نه بر نمادر بیلگی بگم تصادف ما بلمیم. تئاتر رسم بو هم آرکیتکتور، هم رسام، هم اکتور، هم ریجیسیور، هم دراماتورگ، هم مثلاً مکمل بلشگری. نیگه. ماتریال کولگه چکنن کین، ریجیسیور بلشیت کنده، ماتریال اوقیده تئاتر رسام. فقط ریجیسیور دو آرکاستن یروش دیگه نیم است تئاتر رسام. اونو شو درجه ده بو تئاتر رسامان اش کین و مشقت لیکی اثر د جدا مغزی کرپ اثر د از ن ماماسون یکیمین تا پارش کرد اثر دن یعنی اثر یارتاد بو بته اوی کرپ کویشیم از آرکیتکتور دیگندم بو آرکیتکتور دنم بر پارچه بار لیکن بو معنایی اوی، اش پیشانه، اگر ریجیسیور بر پیشانه چند بر اساسی اوزن قزقتر دیگر، اوزن قینی دیگر، معمان کوتار چکار دیگر بوده، رسم بلن کلیش کن حال ده، اش معما ارقالی، اش پیشانه، اش اثر ده. یچمنه یچ بیروش چون رسم دیکراتسی دی یچ بیاد. اوه ابرز نیم مثلا معنایی خورلگان دیکراتسیان چیده اکتورلی یشهید. ریجیسور اشیر ده سپیکتکل خویاد. اگر دیکراتسی بود مثلا سپیکتکل چهل سپیکتکل سبلاند. بار سخت نبیزه که رمزیلیک بار، بار فلسفی یانداشش باز بار لگه شرطی یانداشش. که ناتورالیزم دید، حقیقی اوه بار نرسانو خراب اوینش، او اثر دن کیپ چکلاد. مثلا عبدالله قادری دالیم، شکسپیر دالیم، ولی یعنی تالستوی دالیم. بله اُچلاسیم، اُچخل یانداش لاد. بذار اُخیگر مزد، اشو گیورگی بریم، استادمیز، شده افتر ده اثرن بیارد لاد. شود افترگه شخل دیکرات سقف کریش کری. بذار وظیفه بولرد که دیکرات سیگ قرب قایس یازوچن اثر ایکالیگن اوکشمیز کری. بونم ادم مخصوصه. هر بر افترده مثلاً اوزن تله بار. باز سانف کاش رسم تئاتر رسمانه شی یعنی قرارلار دیمیم مسئولیت مثلاً سخنده سویت دیم بلش کری،
chiroq qo'yishni, o'sha sahnani texnikasini juda yaxshi bilish kerak. Aktyorlarga qulaylik yaratib berish kerak. Libos rassomlari yo'naltirish kerak. O'sha sahna bezagiga libos rassomini liboslari mos bo'lish kerak. Yechim qanaqa bo'lsa, kostyumda ham yechim o'shanaqa bo'lish kerak. Mana mana shu narsalarga juda katta e'tibor berib, nozik e'tibor bilan ishlangan ish professional ish hisoblanadi. Agar shulardan chiqib ketilsa, u professional ish deyilmaydi. Mana asardan chiqib bir ba'zida biz uchratib qolamiz, bo'lyapti shunaqa jarayonlar. Asar qolib ketadi-da, boshqa bir narsalarni ramz deb sahnaga qo'yish mumkin. U noto'g'ri. U noto'g'ri. Ramz nimadan olinadi? Ramz o'sha muammoni ichidagi bir detaldan olib chiqiladi. Ramz qilib, o'sha simvol qilib, siz o'zingiz yangi ramz yaratishga haqqingiz bor ijodkor. Nega deganda, ramz ham u belgilab faqat qonun yuzasida belgilab qo'yilmagan. Bu chegarasiz ramziylik. Mana Qatag'on spektaklini biz qo'yganmiz, O'tkir Qoshimovni asarlari bo'yicha Milliy teatrda shu yerda bir paxtani kezib o'tgan butun asrlar oshib paxtani kezib o'tgan uch oyoqli tarozi bor. Sizlar ko'rganmisizlar yo'qmi? Uchta xodachada tarozi osiladi-da, o'shanda paxtani ilishadi. Men hozir buni nima uchun aytayotganim, asar paxta ishi haqida. Paxta ustiga haligi poraxo'rlik va shu haqida asar. O'sha nohaqlik, nohaqlikning ustida nohaqlik. Endi asar o'ta shartli yozilgan. Qanaqa shartli? Maishiy asar. Agar maishiy qilib qo'ysak o'sha yerda oddiy bir ali temir xotinga o'xshagan dekoratsiya qilib qo'yib, oddiy paxta yeri, paxta devor qilib chiqib ketish kerak bo'lardi. Uni mana o'sha asardan chiqib ketmagan holda asarni yo'nalishini o'zgartirib, o'sha paxtada hamma narsaga guvoh bo'lgan tarozini ramz qilib oldimda. U tarozini buzdim. Ya'ni o'sha zamonani buzilgan adolat tarozisi qilib oldim. Katta uni kattalashtirib chizganimda o'shanda Kremlning tomi hosil bo'ldi. U mana bunday uch burchak bo'lib tarozi osiladik. Kreml tomi ostida hukm surayotgan fojia. O'sha tom ostidagi bosim insoniyatga. Shu har xil bir fikrlar kelardi. Uni pastki pastdan ikkita chorraha yo'l o'tqarib, chorrahani bu tomonga rishotkali qamoqxona, bu tomonga rishotkali qamoqxonaga ikkita yo'l chorrahadan o'tib ketgan yo'l qildimda, unda bu hayot chorrahadan iboratligi kashf bo'ldi. Teparoqdan qarasangiz 5 yulduz paydo bo'ldi. Ko'ryapsizmi? Ustiga ramzlar paydo bo'la boshladi. Biz o'sha asardan chiqib ketmadik. Demak, o'sha maishiy yozilgan asarni ham ramzlar orqali olib chiqish mumkin ekan. Lekin hali avangard, modern demasdan mana ramziylik mana shu asarni ichidan topiladi, tashqaridan emas. Hozir sahnada dekoratsiya haqida gapirishmaydi ham. Kamdan-kam gap bo'ladi, o'tib ketaveradi. Go'yoki bu hech qanaqa bir e'tiborsiz narsadek. Bu juda nozik narsa. Hali maqom kuyiga estrada aytgandek narsa bu. Buzib yozilgan maqom kuyiga estrada qo'shiq aytgandek narsa. Shuni farqiga borishmaydi, mendan xafa bo'lishmasin. Men biror joyda eshitmadim. Teatr dekoratsiyada janr yo'q degan gapni. Men hamkasbimni unaqa qilib gapirib sahnada dekoratsiyasida men uni o'zgartira olmayman. Bu ko'p narsa rejissyorga bog'liq. Rejissyorga bog'liq. Mana men o'sha rejissyoraga ham bekorga o'qimadim.
rejissyor ba'zida rassom avvalambor rejissyor tushunish kerak ssenografiya nimaligini. Rassom asarni rejissyorchada qayin o'qib, mag'zini chaqib, detallarigacha analiz qilish kamdan-kam bo'ladi. Kamdan-kam bo'ladi. U rejissyor har bir personajni, har bir qahramonni, ishtirokchini obrazini yechimini o'ynab chiqadi rejissyor. Rassom hamma vaqtda buni qilmaydi. Shu uchun rejissyor tushunish kerak rassom nima qilayotganini. O'shanda hamohang bo'ladi. Haligi sahna bezagi Xudodan berilmagan bo'lsa, u rassomga siz o'rgata olmaysiz. Hech qachon o'rgata olmaysiz. U xatosini aytasiz, bu bilan qolib ketaveradi. Ozgina o'shani nimaligini, xatosini tushunadi-da, siz aytgancha siz unga fikringizni bermaysiz-ku. Fikrlaydigan boshni berib bo'lmaydi-ku. Ehtimol rejissyorni o'zini rassomchilikdan ozgincha bo'lsa ham xabari bo'lish kerak. Agarda xabar, men shuni haqida gapiryapman-da. Rejissyor agar rassom bo'lsa, o'shanda yaxshi ish bo'ladi. Afsus, rejissyordan tarixda rassom chiqmagan. Rassomdan rejissyor chiqqan. Rassom rejissyordan rassom chiqmagan. Rejissyor o'ziga kerakli detallarni talab qiladi, rekvizitlarni talab qiladi, nimalandir pozitsiyasi o'zini o'sha vazifasini oldiga qo'ygan vazifasini talab qilib, o'shani qilib ber deyish mumkin. Lekin 200% men ishonaman, u rassomni ko'zi bilan qilingan ish bo'lmaydi u. Men Mavlon va Sarvinos O'zbekiston san'at va madaniyat institutining 1-bosqich talabasiman. Savolim shundan iboratki, bugungi kungacha faoliyatingiz davomida asarlar uchun yaratgan dekoratsiyalaringizdan birortasi tanqid ostiga olingan va bu sizga qanday ta'sir ko'rsatgan? Yoshligimga qaytaryapsiz. Mana shu kichkinagina voqeani aytib beraman. Yana o'sha hali qatag'on haqida spektakl tugadi. O'sha rahmatli ustozlar Said Ahmad, O'tkir Qosimov, Erkin Vohidovlar, Abdulla aka, Oripov, Boboyev, Mashrab Boboyevlar, joylar jannatda bo'lsin hammalarini shular kelishdi. O'tkir Qosimovni asarlari bo'lgani uchun ko'pchilik yig'ildi. Endi bu pleyadada aktyorlar kirdi, teatrshunoslar kirdi. Men u asarni O'tkir aka yozganlar sahnaga man qilgan narsani tushunmayaptilar. Tushungan bo'lishlari ham mumkin, lekin yoqmayapti O'tkir aka. Kirgandan shu dekoratsiyaga tashlashdi. E'tiroz bildirishdi. Ha, boshlashdi dekoratsiyani tanqid qilishdan. Haligi Said Ahmad boshladilar. Bu nima bu? U prokurorni xonasida brejimni rasmi bo'lardi. Stol, kabinet qani? Hovli qani bu yerda? Hovli bo'lish kerak deb o'zlarining fikrlarini aytdilar. Keyin yana gapirishdi tanqid qilib eshitib turdim. Keyin Rima opa rahmatli aktrisamiz bo'lardi, hammalaringiz bilasizlar, juda kuchli aktrisa edilar. Men sahnada yursam, meni nimadir tepamdan bosayotgandek bo'lardi dedilar. O'sha yerda rahmat Rima opa dedim. Men o'shani xohlavdim-da. O'sha bosim ostida o'tayotgan hayot xohlaydi. Rahmat Rima opa. Keyin menga bunday qarashdi. Indamay o'tirdim. Keyin gapirishdi, keyin Mashrab Boboyev qo'llarini ko'tarib, "Men bir og'iz gapirsam maylimi?" deb turdilar-da. Turib "Men shu vaqtgacha bu sahnada dekoratsiya ko'rib kelganman" dedilar.
Men ulan gapın ayet yapma. Hazır obrız kuru yapman dediler. Ruhsat verirseniz, ben şu ukemini bir kucaklayıp öpsem de, gitsem de, durup beni kucaklayıp tebriklerle çıkıp gittiler. Cimlik hüküm sürdü. Yine Haytmat Rasul degen dramaturg, tiyatro şunosmas, dramaturg. Cim turgan holatda endi ustozlar, og'aynilar dedilar-da boshladi yumshoq qilib. Teatrda shunaqa yo'l yuruqlari bor. Agar hovli bo'lsa hovlini qurib qo'ymaydi. Kabinetsa kabinetni qurib qo'ymaydi deb teatrda o'zini yo'l yuruqlarini, odatlari haqida gapirdilar. Keyin oxirida Said Ahmad Domla Baxtiyor hech bo'lmasa bir haligi ana uzumni insonni qon tomirlari deyatganinga bir bosh uzum osib qo'y deb hazil qilib tugatishdi. O'tkar akam turdilar-da Baxtiyor yengib chiqdingiz baribir dedilar. Shu tanqidni eslayman, lekin baribir ijobiy bo'lib hal bo'lgan. Dekoratsiya asar muvaffaqiyatiga qanchalik hissa qo'sha oladi? Dekoratsiya asarni 70% yutug'ini olib berishi mumkin. Shunaqa spektakllar bo'lganki, dekoratsiya bo'lmasa spektakl ko'rish kerak yo'q. Shu uchun dekoratsiya juda katta rol o'ynaydi. Dekoratsiyasiz spektakl bu chala spektakl hisoblanadi. Ali taburetka bilan ham zo'r aktyor bo'lsang, bitta taburetka bilan ham o'ynaysan degan bu kechirasizlar, bu olifta gap bu. U oddiy mahoratini ko'rsatadi xolos. Qanaqa spektakl bo'lishi mumkin? Oddiy taburetka bilan bu ramziy aytilgan narsa albatta. Endi dekoratsiya mana Hur qizlar degan bir spektakl bo'lganda Borovskiy rassom Borovskiy bo'lgan rassom bor shunaqa to'rtta taxtadan butun spektaklni o'ynab chiqqan. O'sha minimalizmni haligi shartlili deb shuni aytadi. Taxtalarni qishiq qo'yib, botqoqlarni o'ynagan aktyorda o'ta katta mahorat kerak bu. Uni bort qo'yadi-da, bortoy mashinaning orqasi bor, yuk mashinasining orqasi nomerlari turibdi-da, uni orqasida voqealar ketadi-da. Bu o'ta katta san'atdi. Masalan, Hur qizlarida bir cho'miladigan joyi bor-da. Qarang qanaqa qilib beryapti. Ali ba'zi bir teatrlarga san'at deb olib, haligi uyat narsalarni ko'rsatishi u san'at emas u. U qaloqlik, madaniyatdan chiqib ketganlik u. Bizani umuman madaniyatimizga to'g'ri kelmaydigan narsa. Bu yerda shunday katta mahorat bilan ishlayapti-ku. O'sha yuk mashinasining nomeri bilan taxta, to'rtta taxta turibdi-da, pastda tog'oralar qo'yilgan. Endi tog'oralarda tizzasigacha oyog'i ochiqdi. Suv to'kishyapti. Boshi ko'rinadi. O'sha cho'miladigan, yuvinadigan joy. Endi ular jangda, urushda bo'lgan. Mana buni san'at deydi. Ko'ryapsizmi bu dekoratsiyaning yutug'ini? O'sha hamkorligi bu rejissyor bilan rassomni. Anorboyev Sherzod, O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti birinchi bosqich talabasiman. Sizga savolim, spektaklda, teatrda liboslar va dekoratsiyani bir-biriga bog'liqlik joyi bormi? Misol uchun, dekoratsiyaga qarab aktyorlarning liboslari tanlanadimi yoki ikkalasi umuman ikkita dunyomi? Sizga tushunarli bo'lish uchun kostyumimizga mos tugma qo'yasiz, to'g'rimi? Bu dekoratsiya masalan, uy qurasida uyiga moslab, rangiga moslab mebel olasiz. Shuningdek, televizor qo'yasiz. Dekoratsiyada ham birinchi dekoratsiya yechimi topilgandan keyin
sahnalashtiruvchi rassom libos rassomini haligi yo'naltiradi. Libos rassomi sahnadan kelib chiqib qaysi yo'nalishda bezak hal bo'ldi. O'shandan kelib chiqib libos chizish kerak. Bugun bizda umuman shu narsa yo'lga qo'yilganmi yoki aktyorlarning o'zini bisotida bor kiyimlardan foydalaniladimi? Yo, bor yo'lda bu qonun. Libos o'sha bezakni ichida bo'lishi kerak. Bezakdan chiqib ketmasligi kerak. Nafaqat uni formasi, uni topilmasi, yechimi, rangi ham chiqib ketmasligi kerak. Keyin liboslar orqali asar qahramonlari belgilanadi. Asar qahramonining libosi ko'zga olliroqqa tashlanib turishi kerak birinchi planga. Faqatgina svet bilan uni topib berish emas. Svetni xatolik joylari bo'lib qolishi mumkin. Qahramon baribir birinchi planga o'tib turishi kerak. Ismim Jumaniyoz va Gulyora, O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutini birinchi bosqich talabasiman. Savolim shundan iboratki, spektakllarda dekoratsiyalar ko'proq qorong'ulikdan ko'p foydalaniladi. Bu nima sababli? Qorong'i qilib dekoratsiyani almashtirish to'g'risi u moddadan qolib ketdi deb o'ylayman men. Qorong'i qilib dekoratsiyani almashtirib olib yana yoqib qo'yish bizaga uni qiziq qolmagan. Teatr rassomlariga men shaxsan men shuni tarafdoriman. Dekoratsiya sahnada qurildimi? Tomoshabin biladi uni almashish kerakligini. Qorong'isiz nimadir o'zgartiryapti. Yugurib yoqqa o'tib ketib, stolni olib chiqib ketadi, stol olib kelib qo'yadi. Aktyor qorong' bo'lib chiqib ketib qoladi. U narsani men uncha qabul qila olmayman. Men o'sha cho'lpon asarida kunduzsiz kechalarda bir qiziq voqea bo'lgan. Bu yerda gumbazi buzilgan sharq deb olganmanda chiroyli devorlarimizda gumbaz yorilib sinib qulab tushganda osmonda qora bulutlar aylanib yuribdi. Bitta yulduz turibdi. O'shanaqa muhit yaratganman u yerda. Agar sahnaga chiqib tursangiz, svetlar o'chib, chiroqlar qo'yilganda kimdir sizni poylab turgandek bo'laverishi kerak-da. O'sha buzilgan ravoqlarni tepalarida personajlar qo'yganman. Poylab turib, paydo bo'lib yo'qoladi, sharpalar paydo bo'lib yo'qoladi. Kirdikda haligi muhokamaga kirdikda aktyorlar haqida faqat gap bo'lardi. Faqat aktyorlar haqida, dekoratsiya haqida umuman gapirishmadi. Menga ta'sir qildi bu. Nega gapirmayapti dekoratsiya haqida? Yoqmadim bularga, dimni jim turdim. Tugadi. Hamma meni tabriklab chiqib ketyapti. Televideniyadan bir jurnalist qiz bu yoqqa turib, Arsen Ismoilov degan domlalar borlar institutda. Domlalar mumkinmi dedi bir jurnalist, yoshi kattaroq. Ha, deb to'xtadi, odatlar bo'lsa qarab. Domla shunaqa zo'r katta obrazni dekoratsiya bo'ldi. Bu bo'lmaganda spektakl bo'lmasdi. Nima hech kim bir og'iz ham gapirmadi bu haqida. Hayronman dedi, qaradi domla. Tushunsa gapiradimi? Dedi, burilib ketib yubordilar. Shu esimga qolgan. Boshqalariga men bilmayman bu faqat maqtashgan desanglar. Teatr rassomi qachon kuchli rassom bo'ladi? Qachon rejissurani ham mukammal bilsa? Faqat o'sha sababda kirganman. Lekin nasib qilgan ekan, mana teatr rejissyorligini ham qo'yishga to'g'ri kelyapti. O'zim teatrimni ham ochdim. Hozir Universal Nigoh teatri yangi teatr ochdim. Shaxsiy xullas teatrga boringlar. Teatrdan qolmanglar. Kinoga bormanglar demayman. Kinoga ham boringlar, lekin teatrga ko'proq boringlar. Teatr tirik san'at. Teatrda yolg'on bo'lmaydi. Rassomlarning ko'rgazmalariga boringlar ko'proq. O'shanda muhit kengayadi. Sizlarning dunyo qarashlaringiz kengayadi. Tanqidni to'g'ri tanqid qilasizlar.
tanqiddan oldin yaxshi narsani topa bilasizlar. Sizlarga omad, sizlarga rahmat.